Bir kiloluk şeker. Sizden şunday qilsangiz kerak da. Sajdaga qo'y ham mashin. Sajdaga boshingni qo'y. Sajdaga boshingni qo'y. Kirsin. Yo, chiroyli qil, chiroyli. Chiroyli qo'y, chiroyli. Ikkita qo'lingni qo'yib, chiroyli namoz o'qib qo'y. Yo'lda sajdaga boshingni qo'y, sajdaga. Qo'y boshingni sajdaga. Sajdaga qo'y boshingni. Ha, chiq qilyapti. U qo'y sajdaga boshingni qo'y bu. Allahu Ekber. Evet. Allahu Ekber. Evet. Hıhıhı.